Farg'ona shahrida erkak telefonga javob bermagan Yandex haydovchisi mashinasiga g'isht otib shikastladi. Holat aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, 1-avgust kuni Farg'ona shahrida yashovchi fuqaro Yandex'ga taksi buyurtma qilgan hamda buyurtmani mazkur firma haydovchisi Farg'ona shahrida yashovchi 2002-yilda tug'ilgan fuqaro qabul qilib, birozdan so'ng o'z boshqaruvidagi Cobalt'da mijoz turgan Temur ko'chasiga yetib kelgan. Biroq fuqaro haydovchining telefon apparati o'chib qolgani va uning qo'ng'irog'iga javob bermaganidan jahli chiqqan va u bilan o'zaro janjallashib, haydovchining avtomashinasi oynalariga tosh bilan urib sindirgan. Hozirda holatning barcha ishtirokchilarining shaxsiga oydinlik kiritilib, Farg'ona shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, mulkka yetkazilgan moddiy zarar miqdorini aniqlash bo'yicha tegishli tartibda ekspertiza tayinlangan. Yo'q, yo'q, yaxshi olyapti. Yaxshi olyapti. Mana jinniga mashina pasa qilib tasha urib. U bilan qattiq urib. Yo'q, mashina urib pasani chiqarib yubordim. Qarang, mashina tosh bilan urib pasani chiqardi. Ana bola mashinasi. Biz prosta yo'liga ichi chiqib yuborganiga. Nervinniy kim buqa. Bilsang. Yo'q, yo'qmi? Yo'q, urgan yo'q, qochib yuribdi bola. Uraman deyapti, bilsang eplamayapti. Arqasi bosh shekillida shuncha osmonda yuribdi. O'sha soqolli yuryaptimi? O'sha soqollida jinni beton bilan o'rta nima bilan qurib tashladi. Hay jinnilar. Bola bilishdi. Tamam.
İkincisi yan boşlardı. Ha kereyi buladı. Ha cinli kılıç yaptı da sen şimdi. Bula cinlilerde makılış geliyor.